halol rızk uchun harakat qilishlik qanaqa amalda desa shariatimiz aytadiki, halol rızk talab qilishlik shariat bo'yicha bu ham savobli amallardan ekan. Shuni bilib olaylik. Hammamiz mana shu yerda o'tirgan bo'lsa, 1000 ta odam o'tirgan bo'lsa, 1000 ta kasbkor qilishligimiz mumkin. Lekin haloldan topib bola chaqa boqyapmizmi? Mana shu kasbingizdan bir ibodat. Mana shuni uchun ham Alloh taolo bitta savobni berib qo'yibdi. Kasbingiz orqasidan halol rizq topishligingizga alohida beradi. Lekin shuni topishlik uchun bitta kasbni siz nima qildingizmi? Egalladingizmi? Shu kasbingizga ham endi Alloh taolo nima qiladi? İnşallah ajr mükafat beradi. Shuning uchun ham Alloh taolo har bir mu'min musulmonga toqati yetadigan darajadagi kasbni qilishlikni vojib qilib qo'ydi. Mu'min kishi o'zi ahli ayoli uchun va qarzlarni ado qilmoq uchun kifoya qiladigan miqdorcha kasb qilmog'i farzdir deyilgan ekan. Mana al-ixtiyor kitobida olimlarimiz shunday deyishgan ekan. Ya'ni o'zimizni masalan bola chaqa boqamiz. Mana qarzni uzamiz, ahli ayolimizni boqamiz. Mana shunga kifoya qiladigan miqdoricha kasb qilishligimiz farz ekan. Kimdir ishga joylashadi, kimdir bir kasbni o'rganadi. Nimaga desa, bola chaqa boqaman yoki chi qarzim bordi, shuni uzaman va hokazo ertaga men uylanaman deb mana shuni o'rganishlik endi farz ekan. Dangasa bo'lmaslik kerak ekan. Endi Allohdan rizq ekan deb yotishlik bo'lmas ekan. Buni masalan quyida endi asta-sekin ochiladi bu narsa. Endi shuningdek kifoya darajasidan ziyoda rizq talab qilishlik qanaqa bu? Masalan, bir kunlik yemishimizga yarasha rizq topishlik bo'ldi, bizga kifoya qilardi. Lekin shuni endi biz mana shundan ko'ra ziyodasini talab qilishligimiz, agar muhtojlarga yordam berish, siylay rahim maqsadida bo'ladigan bo'lsa, bu endi mustahab amal ekan. Ancha pulingiz bor, mablag'ingiz yetadi, lekin yana talab qilyapsiz rizqni. Nima deb talab qilyapsiz? Shuni beva bechoralarga beraman, ihson qilaman va hokazo yaxshi ishni ustida shuni ishlataman deb talab qilyapsizmi? Bu endi mustahab amallar ekan. Yaxshi amal ekan bu. Alloh taolo Qur'oni Karimida shunday marhamat qiladiki: "Fa iza quziyati solatu fantashiru fil arzi wabdahu min fazlillahi wazkurulloha kaseeran la'allakum tuflihun." Mana Juma surasida. Mana hozir birinchi bu oyatni boshida kelayotgan ey mu'min musulmonlar, juma namoziga kelinglar deb Alloh taolo farz qildi. Ana endi juma namozini hozir hammamiz ado qilganimizdan keyin Alloh nima deyapti? Bas qachonki namoz ado qilingach yerda tarqalib Allohning fazli rizqidan istayveringlar deydi Alloh taolo. Allohni ko'p yod etingizlar, shoyat shunda najot topursizlar deydi Alloh taolo. Mana endi hozir hammamiz namozni ado qilganimizdan keyin kimdir ishiga ketadi, bola chaqa boqqani kasbini qiladi, shopir-shopirligini qiladi, etikdo'zligini qiladi, dehqon-dehqonchiligini qiladi va hokazo qo'lidan keladigan kasbini qiladi. Tarqab turib deyapti Alloh fazlidan deyapti, rizq talab qilinglar deydi Alloh taolo. Va shu bilan birgalikda Allohni ko'p yod qilinglar deydi Alloh taolo. Shunda shoyat najot topasizlar deydi-da.